Odamlarni уже qanaqadir xavotir bosgan. O'zi xohlagan maqsadga erishish uchun yaratuvchan bo'lishingiz kerak, iloji yo'q. Qachon man aslida o'zimni anglayman? Qayerdan paydo bo'ldi? Javobi yo'q. Sal materializmdan voz kechib, ichki xotirjamligingizni ustida ham ishlash. Ayniqsa yoshlar orasida bu katta muammo aslida. Hissiyotlar haqida gaplashish. Qarama qarshilikda undan ham qo'rqinchliroq holatlari bor. Baloga qolib ketasiz, kulmang. Hayvonlar bilan bizani o'sha asosiy instinktlarimiz bir xil. Yangi bir ideologiya yaratolmayapmizda. Sanga ozor bermayotgan bo'lsa, ozor berma. Vaqt chegaralanmagan aslida. Vaqt bu illyuziya. Bu illyuziya, ha, aslida. Assalomu alaykum. Emotsional, ijtimoiy emotsional podkastimizga hammalaringiz xush kelibsizlar. Bugungi epizodimizda Mirjon, ta'lim bo'yicha ekspert, Doston juda ko'p qirrali inson, ham ilm fanda, ham ijodda, boshqa sohalarda va Dilbar ham adabiyotda, ham muharrirlikda, ham ta'limda ekspert va men, Farruh. Kamina kamtar. Kamina kamtar. Juda uzoqlashtirmasdan mavzuni, hammalaringiz fikrlaringiz manga qiziqligini bir mavzudan boshlasam. Qayerga hozir qaramang, hammani ichida yonayotgan bir olov va xavotir kuzatamanda. Juda zamonimiz tez o'zgarib boryapti. Bir tomondan texnologiya sabab, bir tomondan iqtisodiyot, geopolitika, har xil tomondan ta'sirlar sababli o'zgarib boryapti va hamma hozir o'ylanib qolgan. Hozir qanaqa bo'lyapti, nima bo'lyapti, yaqin kelajakda nimalar bo'ladi va uzoq kelajakda bu narsa nimaga olib keladi? Sizlar hammalaringizga savol, fikrlaringiz judayam qiziq. Nima deb o'ylaysizlar? Nimalar, qaysi qobiliyatlar, qaysi bilimlar, qaysi ko'nikmalar, qarashlar hozirgi zamonda, yaqin va uzoq kelajakda ahamiyatli bo'lib qoladi? Aynan ham foydali bo'lib qoladi, ham katta ijobiy ta'sirga ega bo'ladi. Qiziq, qiziq. 10-15 yil oldin so'raganingizda ham bu savolga javobimiz yo'q bo'lgan bo'lardi. Hozir ham unchalik ясный kartinamiz yo'q nima bo'lishi kelajakda. Lekin aniq bir narsa, endi biz boshlaganimiz uchun emas bu proyektni, umuman biz talabdan kelib chiqib shu narsaga kelib to'xtaldik, что ijtimoiy emotsional ta'lim, ya'ni odam o'z ichki nimalari bilan, his tuyg'ulari bilan qanaqadir hamnafas bo'lib yashash, ularni tushunish va ular ustida ishlash juda jamiyatda hozirgi paytda kerakli narsaga aylanyapti desak bo'ladi. Nimadan kelib chiqib bu narsaga keldingiz? Nimadirlar ta'sir qildimi? AI texnologiyalari mana hozir ko'p hayotimiz nimalarga kirib kelyapti. Bu kelajakda ko'p ishlarni yo'qotishi mumkin odamlar. Odamlarni уже qanaqadir xavotir bosgan, kelajakda o'rnimizni yo'qotib qo'yamiz degan narsa. Yoki odamlarda hamma narsa yaxshiyam bo'lishi mumkin, lekin ular haliyam baxt degan tushunchani o'zlaridan yiroq tutishyapti. Ya'ni faqat bir narsaga erishish va ularni ko'proq materialist odamlarga aylantiryapti. Baxt shu yerda ekanligi yoki odamlar hozirda yashashni uddalasholmayapti desak ham bo'ladi. Ya'ni yoki tarixda yoki kelajakda yashaydi. Hozirgi presentda bo'lish ular uchun qanaqadir g'alati tushuncha. Va shu narsadan odamlar, nima aytaman, ishlashi kerak va bu narsa fan sifatida ham maktablarda o'tilishi kerak. Mana Amerikaga borganimizda man hayron bo'lgan narsam, hamma kulib, qanaqadir siz bilan salomlashib, manga birinchi janob deganiga man hayron bo'lganman. Yosh bolaniyam bular janob deb nima qilyaptimi deb. Keyin ichiga qarasam, ну да, ularda ham hozir yuzaki levelda bo'lyapti hammasi. Bizada hali yetib kelmagan bu narsa, lekin bizayam o'sha standartlarni qo'yib, hech bo'lmaganda jamiyatda xushmuomalalikni paydo qilsak fan sifatida, bu ancha jamiyatda oldin borgan bo'lamiz. Katta yutuq bo'lardi jamiyatimizda. Doston, siz ancha yillar davomida. AQShda, masalan, yashagansiz, turli madaniyat vakillari u yerga borib qoladi, ish yuzasidan, o'qish bilan, shunchaki yashashga. Qaysi qobiliyatlar, qaysi bilimlar, qaysi qadriyatlar sizga yordam bergan u yerda muvaffaqiyatli bo'lishga? Nimadir universal values and principles deydiku, o'sha universalligi tomondan nimadirlar sizga yordam berganmi? Qayerga borsangiz ham qat'iy nazar. Albatta, bu avvalambor qat'iyatli bo'lish, inson irodasi kuchli bo'lsa, yaratuvchanlik qobiliyati bo'lsa, yaratuvchanlik degani faqat rassom yoki qandaydir san'atkor, san'at sohasida emas, yaratuvchanlik qobiliyati inson har bir hayotni jabhasida kerak. O'ziga yangi yo'l topib, nimadirga, o'zi xohlagan maqsadga erishish uchun yaratuvchan bo'lishingiz kerak, iloji yo'q. И doim mana shu qat'iyat orqali yaratuvchanlik bo'lib yashash yordam bergan. Boya siz aytgandek, mana bu AI, ya'ni sun'iy intellekt rivojlanayotgan zamonda nima aktual bo'ladi keyingi, masalan, 15-20 yilda? Albatta, buni nima deb javob bersak ham, asosan noto'g'ri bo'ladi, ya'ni haqiqatdan yiroq bo'ladi, lekin man o'zim o'ylashimcha, aynan mana shu insoniyatni yaratuvchanlik qobiliyati, creativity deymiz inglizchasiga, o'sha yuqori o'rin tutadi baribir. Ya'ni sun'iy intellekt insonlarni kasblarini egallab olib qo'yishgani bilan, ya'ni insonlarga qoladigan narsa yaratuvchanlik natijasida bo'ladigan kasb deymizmi, ish deymizmi, o'sha faoliyat asosan mana shu saqlanib qoladi deb o'ylayman. Ya'ni, masalan, yaratuvchanlikni har qanday kasb yoki biza shug'ullanadigan ishga yoyish mumkin. Masalan, man o'zim shug'ullanishni xohlaydigan soha rassomchilik sohasida yangilik qilish, ya'ni o'zim uchun yangilik qilish, qandaydir o'zimga yoqqan narsani man qiladigan yangilik, masalan, bu narsa hech qayerda mavjud bo'lmagan oldin. Ya'ni buni sun'iy intellekt yangilik qilmoqchi bo'lganda, u albatta insonlar yaratgan barcha kartinalar bazasi to'planmasidan u yoqdan bu detalni, bu yoqdan bu detalni olib, sizga yangi kartina yaratib beradi. Aslida uni o'zi hech qanday yo'q narsani bor qilmadi. Lekin balki bor narsalardan to'planmasini sizga yangi qilib ko'rsatgan bo'ladi. И unda u yaratgan narsani ichida hech qanday insoniy faktor bo'lmaydi. Ya'ni u sovuqlik, unda insoniy hissiyot va emotsiyalar, hissiyotlar, inson ichidagi alam, quvonch, xursandchilikka o'xshagan, nima deydi, hissiyotlar unga kiritilmagan bo'ladi. Sun'iy intellekt yaratgan har qanday narsada. Xoh u qo'shiq bo'lsin, xoh u kartina bo'lsin, xoh u boshqa narsa bo'lsin. Tushuncha qilgan bo'lardim. Yaratuvchanlik bilan birgalikda moslashuvchanlik ham. Moslashuvchanlik umuman bizni bugungi kunda yashab qolishimiz uchun eng asosiy faktorlardan bittasi bo'lgan. Masalan, Harari ham o'zini Homo sapiensda aytadi, inson bilan bir vaqtda boshqa turlar ham, masalan, neandertal odam yoki kromanyonlar bo'lgan. Faqatgina bizning yashab qolishimizning asosiy omillaridan bittasi bu moslashuvchanligimiz edi. Hozirgi kundayam AI zamonida biz o'zimiz ishimizni yo'qotib qo'ymaymizmi yoki kelajagimiz 50 yildan keyin qanaqa ko'rinadi? Uzun katta bitta kartina yasash judayam qiyin, chunki 4 yil oldin yasashimiz mumkin edi bu kartinani. Chunki 4 yil oldin sun'iy intellekt hayotimizga bugungi kunchalik yaqindan kirib kelmagandi yoki 10 yil oldin hali koronavirus yo'q edida. Ya'ni qandaydir yasash mumkin bo'lgan kartinalar o'zgarib ketyapti. Ya'ni tasodiflar, kutilmagan yangiliklar hayotimizga kirib kelishi, umuman butun dunyoga kirib kelish jarayoni kuchaygan. Mana shu holatda kartinani ma'lum bir ko'rinishlarni chiza olishimiz mumkin, mufassal, tugal bo'lmasa ham. Lekin u yerda insoniyatni eng asosiy skillaridan bittasi bu moslashuvchanlik. Biz, masalan, o'quvchilarni, umuman farzandlarimizni o'sha moslashuvchanlik ko'nikmalarini ham rivojlantirish, ya'ni to'g'ri ma'nodagi moslashuvchanlikni takomillashtirib borishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki bu genetikamizga xos bo'lgan, o'sha 1000 yil davomida shakllangan va bizni hayotda saqlab qolgan xususiyatlardan bittasi hisoblanadi. Yana bir o'ylantirgan narsa, ayniqsa oxirgi paytlar ijtimoiy tarmoqlarni kuchayishi, hozir mana sun'iy idrok aytib o'tsak, uni kuchayishi orqali yanada bog'liq, yanada ahamiyatli bo'lib borayotgan narsa know who you are better than someone else or something else. O'zing kimligingni, shaxsiyatingni yaxshiroq bil. Boshqa narsa yoki boshqa kishidan ko'ra, chunki hozir ijtimoiy tarmoqlarga kirsak ham, ular shunchalik biz haqimizda ko'proq ma'lumotga egaki, biz o'zimiz hayratda qolamiz. Hozir sun'iy idrok bilan shunchalik ko'p muloqotlar boshlanganki, boshida ma'lumot so'rashni boshlaganmiz, hozir maslahat so'rashni boshlaganmizda. Ba'zida o'tiraman, nimadirlar bo'yicha maslahat so'rayman, o'qib ko'raman, "A", deyman, sizda yomon emas maslahati. Bizani dangasa qilib qo'yyaptida. Hamma narsani so'rash mumkin. Hamma narsa haqida fikr bera oladi. Shunaqa. Va bunday o'ylab qolasiz, qachon man aslida o'zimni anglayman, o'zimni o'zim xohlagan tomondan shakllantiraman. Self identity, shaxsiyatni, o'zini shaxsiyatini shakllantirish, qurishga taalluqli tomonga o'tib ketadi. Shunaqa holatda nimalar ahamiyatli? Bu narsani o'zi ahamiyati bormi yoki biz shunchaki erib, yo'qolib ketib qolamizmi bu okeanda? Yoki biz aslida o'zimizni o'zligimizni qandaydir qurishimiz kerakmi? Yo'llari bormi? Yo'llari bo'lsa, qanaqa? Siz bergan savol falsafadagi javobsiz bo'lgan ikkita asosiy savoldan bittasida, ya'ni falsafada dunyo qayerdan paydo bo'ldi, javobi yo'q. Hamma faylasuflar o'zini ideyalari bor va shunga ko'ra juda ko'p falsafiy oqimlar bo'linib ketadi. Ikkinchi savol: men kimman? Ya'ni siz hozir aytayotganingiz, o'zingizni yaxshiroq bilish ham o'sha men kimman zamirida o'sib chiqqan savol hisoblanadi. Va buning ham javobi yo'q, ya'ni hech qaysi inson o'zining kimligini to'liq tasvirlab bera olmaganda. Lekin bu izlanish, ya'ni o'sha men savol javob topishdagi jarayonda juda ko'p narsalarni o'zi uchun kashf qiladi. Hozirgi holatdayam, masalan, nima uchun oxirgi vaqtlarda, deylik, O'zbekistonda ham meditatsiyaga qiziquvchi insonlar ko'payib ketdi? Masalan, yoga sentrlari juda ko'payib ketdi oxirgi yillarda. Ya'ni hozirgi kunda bizning jamiyatimizda ham inson, deylik, tabiatga yaqinlashish, o'zini ichki hissiyotlarini anglash, ya'ni o'sha chuqur anglashga bo'lgan ehtiyoji oshib bormoqdada. Ya'ni bu yerda kontrast munosabatlar ketayotganga o'xshaydi. Ya'ni bir vaqtda o'zida judayam individ sifatida jamiyatdan yoki tabiatdan uzoqlashib ketyapmiz. Kosmopol nuqtai nazardan, bir vaqtda o'zida bunga qarama qarshi tarzda yana tabiatga qaytmoqchimiz, o'sha asos tomiriga. Lekin shuda baribir sizni baxtni sezishingizga olib keladigan faktorlardan biri. Ya'ni o'sha tabiatga yaqinlashish, sal materializmdan voz kechib, ichki xotirjamligingizni ustida ham ishlash. Har safar, har kuni, masalan, pulni ketidan quvib, yugurib yurgandan ko'ra. Sizga nima yordam bergan rostdan? O'zizga bir yaqinroq bo'lib, mana shu manman yoki mana shu tomondan shakllanmoqchiman degan fikr nimalar yordam bergan? Qaysi tajribalar yoki qiziqishlar yoki insonlar, ba'zida kitoblar? O'zi muhimmi bu narsa? Self identityni shakllantirish. Albatta muhim. Bu mani holatimda ko'proq tajribalar, oddiy hayotdagi tajribalardan o'tish, yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, man xohlagan tajriba bo'ladimi, man xohlamagan tajriba bo'ladi. O'shalar qaysidir ma'noda aytganda, man o'zim hayot yo'limda o'tgan tajribalarimni yig'indisiman. Mani to'liqligicha kimligimni shakllantirgan, mani hayot yo'limda bosib o'tgan yo'lim kimligimni shakllantirgan. Xohlasam, xohlamasam, man baribir o'zimni tushunishim uchun ko'proq o'zimni, ya'ni challenge, nima desa bo'ladi, qiyinchilik va sinovlardan o'tish orqaligina haqiqiy rostakamiga tushunib yetish mumkin. Chunki pichoqni qanday o'tkirligini bilish uchun siz kesib ko'rishingiz kerak. U g'ilofni ichida yotganda, masalan, u qanday qobiliyatga ega, u kesa oladimi, yo'qmi, bilib bo'lmaydi. Xuddi shunga o'xshab, yana o'zini anglash, Dilbar aytdi boya, ya'ni imkonsiz javob, falsafada javobsiz deyildiku. Alan Watts, ya'ni nima deydi, kim deymiz endi, faylasuf desak bo'lar balkim. Bir gapi bor: inson o'zini o'zi hech qachon anglab yetolmaydi. Qaysi sababga ko'ra? Shu sababga ko'raki, pichoq o'zini o'zi hech qachon kesa olmaydi, ya'ni suv o'zini o'zi hech qachon ho'l qila olmaydi. Mana shu sababga ko'ra inson o'zini o'zi anglab yetolmaydi. Bu shuncha, sen shunchaki borsan, sen shunchaki buni his qilyapsan. Hech qachon san oxiriga yetib borib, man o'zimni anglab yetdim degan nuqtaga yetib borolmaysan, deydi. Qaysidir ma'noda jon bor bu gapidada, o'ylab ko'rsangiz. Bu o'zi o'rinli savollar. O'zini anglab yetish, o'zini anglab yetishga urinish. Ha, manimcha, bu jarayon, bu doimiy davom etadigan jarayon va buni oxiri yo'q. Man shaxsan o'zimni tajribamdan doim man o'zim haqimda o'zimni hayratga soldiradigan narsalar har kuni ochiladi. Bu xuddi jarayonga o'xshaydi. O'zini anglab yetish bu doim bir oxiri yo'q yo'lga o'xshaydi. Shu narsaga vaqt ajratib, e'tibor berish ham bir katta yutuq hayotda o'zi. Mana shu savol qo'ya olish va bu savolga javob izlash, ya'ni shu materialistik, deylik, tashvishlardan chiqib, inson o'zigayam savol bilan murojaat. Bu jarayon uchun yarim harakat, yarim Sen o'zingga nimalar o'zingni yaqinlashtirgan deb o'ylaysan? O'zi mana shu savol tug'ilishiga yoki o'zingni, nima deydi, self reflection deydiku, o'zini analiz qilish, o'zini chetdan baho berib, o'zini tushunishga harakat qilish qanaqadir nima ta'sir qilgan senga shaxsiy hayotingda? Doston ham tajribalarni aytdilar, Dilbara, faylasuflarni ham hattoki qiynagan savol dedi. Senda qanday kechgan bu narsa? Man yaqinda Vipassanaga borib keldik. O'sha 10 kun zo'r период bo'ldi man uchun masalan. Jim o'tirib, bitta joyda o'zi ichingizdan nimalar o'tyapti, shu paytgacha qilib kelgan ishlaringiz qanchalik siz uchun ahamiyatga ega ekanligini yana bir savol ostiga qo'yib qo'yasiz. Keyin rostdan ham man o'zim yaxshi ko'rgan ish bilan shug'ullanyapmanmi degan savol и o'zi yaxshi ko'rgan odamlar atrofidamanmi yoki qanaqa o'zi hayotim bo'lishini xohlagan bo'lardim deb chuqur o'ylashni boshlaysan. Manga ham shunaqa период bo'lib qoldi. O'zi nima anglashimni chuqur-chuqur sezganday bo'ldim va o'zimni ishimniyam sal o'shanga qarab o'zgartirish harakatidaman hozir. Masalan, proyekt boshlaganmiz. Emosional intellekt, buni dars berish, ingliz tili bilan bog'lab, ham bu yerda o'zimizni kuchimiz, yaxshi ko'rgan ishimiz va uni ustiga yana bitta plyus, ham o'zimizga plyus bo'ladigan, ham jamiyatga plyus, ya'ni foydali bo'ladigan, ya'ni nimaga o'tib ketdik, hozir yo'lga tushdik. Ya'ni siz hozir o'zingiz qaysidir ma'noda o'sha to'yingansiz va buni jamiyat bilan bo'lishgingiz kelyapti. Shunaqa. Energiya deymiz, o'sha ijobiy ma'nodagi o'sha bilimlar yoki tajribalar deylik. O'sha bo'lishish istagi kuchli hozirgi holatda. Shunaqa. O'zi update qilib o'tirishi kerak odam o'zini kasbini, o'zini qiziqishlarini. Bir qiziqishni boshqa qiziqish bilan bog'laysiz. Stiv Jobs aytadi: "You connect the dots." U yoqdan bu narsani o'rganasiz, bu yoqdan bu narsani o'rganasiz. Vaqti keladi, siz o'sha narsalarni yig'ib hammasini bir yaxshi продукт qilib chiqarasiz. Ya'ni uni ketidan asosan pul topish bo'lmaydiyu, o'zizni xotirjamligingiz, o'zizga beradigan qanaqadir maza turgan bo'ladi. Lekin sizda, masalan, sizni bilgan inson sifatida savol bermoqchiman. Sizda jamiyatni tanish imkoniyati bor edi. Deylik, nima uchun aynan o'zbek jamiyatiga bermoqchi, ulashmoqchisiz masalan, deylik, Amerikaga ketib, u yerda ham balki muvaffaqiyatliroq, balki masshtabniroq qila olishingiz mumkin edi bu proyektlarni. Ya'ni sizda shunday imkoniyat bor. Tanlov imkoniyati bor va tanlov imkoniyatiga aynan bizni jamiyatimizga qaratdingiz. Amerika, Yevropa jamiyatlarida bu fan anchadan beri o'qitilyapti va u xalqlar, nima desam bo'ladi, lekin aytsam, ular bizdan ko'ra psixologik resilience ko'proq desam, ya'ni chidamliligi ko'proq desam, xato bo'ladi. Chunki u xalqlardayam o'zini juda ko'p problemalari bor. Drug addiction, ya'ni o'sha narkomaniya deymizmi, juda keng tarqalgan, bizdan ko'ra kengroq tarqalgan. Fan bo'lishi bilan birga problemalari ham juda ko'p. Bu degani fan bo'ldi degani jamiyat ko'p muammolardan qutuldi degani emas. Lekin o'zbek jamiyatida drug addiction past, nisbatan pastroq. Lekin bizada sal jamiyatda seziladigan narsa, odamlar shu продукт ga ko'proq, nima desam, ko'proq muhtojligini sezyapmiz biza hozir. Lekin yaxshi savol, man bu narsa haqida o'ylab ko'rmagan ekanman. Nimaga именно o'zbek jamiyatida? Balkim shu yerda bo'lib qolganimiz shuni sababidir. Yana bitta hozir gapirganiga yana narsa esimga kelib qoldi. Oldin anglash, o'zini anglash degan savol haqida gap ketayotgan va o'sha savolni berishni o'zi qanaqa ahamiyatga egaligini. Bunday o'ylab ko'rsam, bu savolni o'zi qachon berishni boshlaganman o'zimga deb eslasam, birinchi marta shu chet elga chiqqanimda, Kembridjdagi Summer Schoolga, yozgi maktabga borgandim. Bir oylik kurs edi. Xalqaro aloqalar bo'yicha leksiya o'tilardi professorlar tomonidan va sinfimizda turli xalqlardan kelgan, Lotin Amerikasi, Osiyo, G'arb, Avstraliya, butun dunyoda, Afrikadan va bu yerda professor nimadirlarni gapirayotganda doim qaysidir bir talabalar yoki qo'l ko'tarib o'zini fikrini bildirardi yoki qo'l ko'tarib savol so'rardi va ichimda nimadir qaynashni boshlardi: man nimagadir jim o'tiribman, nimadir so'rashim kerak, nimadir so'rashim kerak debda. Eshitib o'tiribman, tushunishga harakat qilyapman. Ular savol berib, nimadir, man nimadir deyishim kerak deb o'zimdan so'rashni boshladim. Xavotir boshlandi ichimda, nimadir so'rashim kerak degan. Bir necha yildan keyin, bir 3 yildan keyin Meksikada o'zimni topyapman. Meksikada yo'qolib qolganman, sayohat qilib yuribman. O'zidan o'zi mana Doston manga leksiyalar, maslahat berardi. Richard Dawkins, Krauss, Lawrence Krauss, Neil deGrasse Tyson, o'shalarni ko'rardimda, bunday ko'rardim, o'zidan o'zi savollar paydo bo'lishni boshlardi. Man o'ylardim, bunday o'ylardim: nimagadir savol o'zidan o'zi paydo bo'lishni boshlayapti, so'ragim kelyapti. Nima uchun? Hozir mana connecting dots dedingku, har xil nuqtalarni. Hozir o'ylasam, demak, oldin savol berishni o'zi qanaqadir bir mas'uliyat yoki bosim bo'lgan yoki qilinishi kerak bo'lgan narsa bo'lgan. Endi savol berish bu tabiiy ehtiyoj, tabiiy paydo bo'ladigan bir ehtiyojday. Shunday o'ylanib qoldim: nima uchun bunday? Bu bizni, ya'ni o'sha savollar berish degani o'zi bizni ta'lim tizimimizda o'qitilmaydimi? Oilamizda shunaqami? Jamiyatimizda bunaqami? Haligacha man tushunolmayapmanda. Sizlarda ham shunday bo'lganmi? Nima deb o'ylaysizlar? Bilmayman. Oilada asosan bizada fact based conversation, ya'ni faktlarga asoslangan. Qayerda eding, nima qilding, qancha sarflading, yaxshimi, yiqilmadingmi? Emotional talk degan narsa yo'q, critical thinking ishlatmoqchi bo'lsangiz, san aqlli bo'lib qolding. Qachondan beri san unaqa savollarni beradigan bu joyingni bilib yur, biz kattalarni aytganini qilaver deb. Да, jamiyatimizda shunaqa narsa bor. O'ylash, question qilish, ya'ni savol berish kerak emas ko'p narsani. Qilish kerak, bo'ldi. Kattalar aytdimi, bo'ldi. U narsa. Tizimimizda ham shu muammo bor, ya'ni man muammo deb hisoblayman. Ya'ni bizada wiki o'quvchilarni yetishtirib chiqaryapmiz. Informatsiya olish, ya'ni bazasi katta bo'lishi. Lekin u informatsiyani qayta ishlash bosqichi yo'q. Savol qachon paydo bo'ladi? Yodlaganda emas, uni qayta ishlaganda. Sen bitta narsani qabul qildingiz, uni hazm qilish jarayonida o'ylashni boshlaysiz. Chunki mana shu yerda boshlanadida. Bu ta'lim tizimi bilan bog'liq oilaviy masalan deylik. Bizga soat nechida kelganligimiz, qachon kelganligimiz muhimroq bo'ldi ota-onamiz uchun. Masalan deylik, nega shu vaqt tanlanganligi emas yoki kech qolganligimiz uchun gap eshitganmiz, lekin nega kech qolganligimizni ochiqlash uchun doim ham imkoniyat, fursat bo'lmagan bo'lishi mumkinda. Ya'ni o'sha nega, nima uchun kabi savol javoblar hayotimizda boshqa jamiyatlardan ko'ra, ya'ni rivojlangan jamiyatlardan ko'ra kamroq bo'lgan. Да. Sizda qanday bo'lgan o'zi? Umuman o'zi kuzatgansizmi shunaqa fenomenni oldimizda? Savol beriladi yoki mana qaysidir faktni tekshirish uchun qachon tug'ilgan, nechida kelding, narxi qancha, qayerda yoki haqiqatdan ham nimadirga oydinlik kiritish uchun ham. So'raladimi, ayniqsa ta'limda, ayniqsa maktabda mana tarixni o'rganayotgan bo'lsangiz yoki adabiyotni o'rganayotgan bo'lsangiz yoki fizika, kimyo, turli sohalar bo'lishi mumkin. Savol o'sha fakt tekshirish uchunmi yoki qiziqqonlikdan ham paydo bo'ladimi? Va bizda Qiziqqonlikni ham tekshiradi demoqchimisan? Qiziqqonlikdan ham tabiiy bizda bo'ladimi? Bo'lishi kerakmi? Agar kamdan kam bo'lsa, uni qanday o'stirishimiz mumkin? Agar bo'lmayotgan bo'lsa, nega? Juda murakkab savol berdingiz. Savolni oddiylar. Dilbar aytganday, ta'lim tizimimizga moslab aytmoqchiman. Ya'ni o'zim o'qigan davrda maktabda qanday bo'lgan, shu haqida hozir o'ylab qoldim Dilbar aytib berayotgan vaqtda. Bizani ta'lim tizimimizda hech qanday sizni erkin fikrlashga, hech qanaqa инициатива qilishingizga, nima desa bo'ladi, undashmagan ham, unga zarurat ham bo'lmagan. Siz hech qaysi dars, o'tilayotgan darslarni hech qaysi qismida, hech qaysi jarayonida sizni shaxsiy fikringiz rol o'ynamagan. Hozir bilmayman qanday, lekin shunday savol berish. Shuning uchun ham darsda savol bersangiz ham, u aniq bir narsalarni so'rashingiz mumkin bo'lgan. Mana formula, mana 2ga 2 nechi bo'ladi deb so'rashingiz mumkin, masalan, lekin boshqa qandaydir murakkab, abstrakt savollar bizani miyamizga hatto kelmagan ham u narsalarni so'rash, chunki unga undov bo'lmagan u narsaga. Ta'lim tizimi, ochig'ini aytish kerak, bizani oddiy mana bu tayyor продукт sifatida aynan qaysidir buyruqni bajarishga yoki nimanidir ish joyida ishlashga mo'ljallatib tayyorlaydi ta'lim tizimi. Dunyoda Siz shunaqa. Shunaqa. Sizni hech qanday bir individual, mustaqil fikrga ega bo'lgan individual qilib tayyorlash ularni nimasi emas, maqsad emas. Shunaqa. Ya'ni man qachon mana maktabda o'tilgan darslar, aytaylik, fizika, kimyo, matematikaga qachon man haqiqiy ichimdan otilib qiziqish paydo bo'lgan, qachonki man o'zim o'z xohishim bilan o'zim qanaqadir tabiiy hayotda sodir bo'lgan voqealar natijasida qiziqishim paydo bo'lgandagina man chuqur o'zimda qiziqish sezganman. Ha, nima uchun bunaqa, bu nima uchun bunaqa deb. Lekin maktabda baho olish uchun o'qiganmiz, yodlab, lekin unda hech qanaqa qiziqish, hech qanaqa chuqur bir narsani, konsepsiyalarni, fizikaga yoki matematikaga aloqador chuqur konsepsiyalar haqida o'ylamaganmiz ham и o'ylash haqida zarurat ham bo'lmagan, hech qanday chuqur qiziqish ham bo'lmagan. Chunki maktabda sizni matematika o'tilishini maqsadi sizni o'sha narsaga, masalan, buxgalter bo'lishingiz kerak yoki boshqa bir sohada, davlat idorasida ishlaganda shunaqa qo'shib ayirishni bilishingiz kerak. Shu uchun tayyorlangan. Unaqa mustaqil qanaqadir qarorlar qabul qilish, yaratuvchanlik bilan yondashish degan narsalar. И unaqa и hech kimga sir emas shunaqa emasligida, hech kimga sir emas butun O'zbekistonda. O'zi shu qiziquvchanlik, yaratuvchanlik qayerdan paydo bo'ladi deb o'ylaysiz? Yaxshi savol. Manimcha, inson hayoti davomida qandaydir, agar siz biror bir kasb egasi bo'lsangiz, siz har kuni o'sha kasb bilan bandsiz, ishga borasiz, kelasiz, ofisda ishlaysizmi, boshqa joyda ishlaysizmi, sizni bo'sh vaqtingiz yo'q. Qandaydir bir o'zini hobbilari, sizni qiziqtirgan savollar haqida o'tirib o'ylab, fikrlashga unday sharoitda sal qiyin manimcha. Siz hayotda qanaqadir o'zni qiziqishlaringizni ortidan quvishga imkoniyat kam bo'ladi. И sizni atrofingizdagi, nima deymiz, o'rtoqlaringiz, do'stlaringiz, kim bilan aloqa qilyapsiz, kim bilan muloqotdasiz har kuni, ularda ham agar xuddi shu tarzda hayot kechirayotgan bo'lsa, shanslaringiz judayam kam siz hayotda qandaydir o'z chuqurroq narsalarni o'rganib, qandaydir sizga soqqa, ya'ni pul keltirmaydigan bo'lsa ham, o'sha narsani o'ziz uchun, faqatgina o'zizni qiziqishingiz uchun, o'zizni bilimga bo'lgan chanqog'ingizni qoldirish uchungina ortidan quvishga yetaklash qiyin masala. Qiyin masala ham. O'ziz manfaatdor. Ha. Lekin inson, man qiziquvchanlik yana genetikaga borib taqayman. Ya'ni biz qiziquvchanmiz, biz urinuvchanmiz. Har bir narsani ko'p shunaqa kashf qildik, umuman har bir kashfiyotlarimiz shu urinib ko'rish, millionlarcha besamar urinishlardan keyin bitta o'sha lampochka yonganda. Va inson hayotida ham, masalan, maktab vaqtini man judayam muhim deb hisoblayman. Sababi biz o'sha 16-17 yoshgacha judayam ko'p narsalar urinib ko'rish, qiziqib ko'rish, o'zimiz kasb qilish imkoniyati berilganda mana shu vaqtda, deylik. Faqatgina jamiyatni bosimi yoki to'g'ri qo'yilmagan, hanuzgacha to'g'ri yo'lga qo'yilmagan ta'lim oqibatida yoki o'sha yetarli darajada pedagoglar malakasi yetarli darajada bo'lmaganligi uchun yoki kreativlik kam bo'lganligi uchun juda ko'pimiz mana shu anaqamizni, yoshimizni shunchaki o'tkazib yuborganmiz. Masalan, shaxsan menda shunaqa bo'ldi. Man tineyjerlik vaqtimda, deylik, qat'iy tartibda, rejimda, дисциплина da o'qiganmiz. Universitet imtihonlariga tayyorgarlik ko'rganmiz. Shu tarixiy va kitoblarni yodlar edik adabiyot tomirlar davomida. Va lekin man buni badalini 25 yoshimdan keyin o'tadim. Ya'ni 25 yoshimdan keyin ma'lum 1-2 yil manda o'sha tineyjerlik kayfiyatini yashadim. Va ma'lum bir ma'noda hozir ham yashab kelyapman. Ya'ni qanday yashadim? Urinib ko'rdim. Masalan, hech qachon mo'yqalam olib rasm chizmagan edim. Masalan, rasm chizib ko'rdim, musiqaga qiziqardim deydi, qaysidir instrumentni o'rganishga. Ya'ni o'zimni yo'nalishim filologiya bo'lsa, mening yo'nalishimga umuman aloqasi bo'lmagan bir qancha sohalarda yoki bir qancha hobbilar sinab ko'rdim. O'nlarcha muvaffaqiyatsiz o'tgan yoki hozir shug'ullanmayotgan qiziqishlarim bor, lekin uni orasidan asosiylarini ajratib oldimda. Biz buni, deylik, o'sha 10 yil oldinga qo'ygan bo'lsa, balki hozirgi kunda o'sha o'zini qiziqish hobbisida chuqurroq faoliyatini yoki, deylik, maqsadlarini qo'ygan bir inson sifatida, masalan, o'tirgan bo'lishi mumkindi. Va hozir bizani tinglayotgan umuman barcha ota onalarga yoki pedagogik atrofda yosh o'sha farzandlari bo'lgan insonlarga urinib ko'rish imkoniyatini, inson o'zini kashf qilish imkoniyatini berilishi kerak deb o'ylayman. Chunki o'zimni o'quvchilarimga shu imkoniyat berganimda shunaqangi hikoyalar yozishardi, universal hikoyalar, va u bola, u o'quvchi umrida birinchi marta hikoya yozdida. Hikoya yoza olish, umuman o'zida yozuvchilik qobiliyatini his qilmagan, chunki urinib ko'rmagan. Masalan, darsda, mashg'ulotda men hikoya yozishni bergan edim o'zim o'quvchilarimga va shu darajada unique mavzular ko'tarishyaptida. Ya'ni biz o'ylab ko'rmagan jihatdan o'ylab ko'ryapti. Masalan, oddiy qishloq odamlar bilan shaharlik insonlar anaqa qilgandayam, ya'ni jonivorlar bo'yicha, masalan, o'sha hayvonlar huquqi bo'yicha shaharlik insonlar yaxshiroq, qishloqdagi insonlar jonivorlarga mehribon emas deb bir fikr aytyapti. Noodatiy. Biz qishloq insonlari mehribonroq deymizda. U o'zini fikrini qanday tasvirlayapti? Sababi qishloqdagi insonlar shunchaki jonivor boqishmaydi. Masalan, qo'y, tovuq, ya'ni o'ziga manfaat olib keluvchi anaqani boqishadi. Masalan, deylik, mushuk boqishi uyidagi o'sha zararkunandalarni anaqa qilish, ya'ni o'zlariga faqatgina foyda olib kelganligi uchun mehribonlik ko'rsatadi. Bu mehribonlik emas, bu manfaat. Shahardagi insonlarda, masalan, hayvonlar huquqi bo'yicha ular mehribonroq degan anaqa. Ha, to'g'ri, bu ham jon bor, lekin, deylik, bu tomonlama o'ylab, qanaqadir solishtirib, qiyoslab, masalan, bunday fikr 6-7-sinf o'quvchilari aytyapti. Vizual tadqiqot bo'lganda. Va bularga shunday imkoniyat berilishi kerak, ya'ni masalan, o'zini fikrlarini aytolish uchun, deylik, o'zini qiziqishlarini, mayli, muvaffaqiyatsizlik bo'lsin, lekin ichida bittasi chiqadi. Hech bo'lmaganda bilamiz, shu soha mening uchun emas ekanligini muvaffaqiyatsiz deyib oladi. Qiziq. Tajribalar qilib ko'rish kerak bo'lgan tajribalar deganimizga o'zim shaxsan endi anglab yetishni boshlayapman. Yoshligimdan dadam qayerlargadir yuborardilarda, nimadir yoki xaritacha chizib berib yoki nimalar qilish kerakligini aytardilarda, mana bu yoqqa borishing kerak, u bilan uchrashib, mana shularni tushuntirib, uni olib kelishing kerak, yetkazib qo'yishing kerak deb. Manga yoqardida. O'sha qishlog'imiz, posyolkamiz bu chetidan u chetiga ko'chalardan so'rab, odamlarni topib borib, o'shani tushuntirib, o'sha narsani olib yoki berib, yana boshqa yo'llardan o'zimcha uyga qaytib kelish. Birinchi u qishlog'imizda bo'lgan, keyin shaharlarga yuborardilar. Keyin Toshkentga o'qish sababli kelganman. Bu yerda shu narsa o'zidan o'zi bo'lib ketdi. Keyin o'ylasam, keyin chet elda sayohat qilish hayotimga kirib kelgandan keyin eng yoqqan turi. Backpacking. Ryukzakni olasiz. Umumiy nimalar, qayerlarga bormoqchi rejalaringiz bor. Qanaqa bir tarix yoki nimadirlarni ko'rish. Lekin siz shunchaki qo'yib berasiz, voqealar o'zidan o'zi shakllanishiga, insonlarni yoningizda ketayotgan insonlar bilan tanishib ketasiz, ularni suhbatiyu tajribalari, kimdirlardan o'ziz bilmagan holda eng qiziq maslahatlarni olasiz. Dedim, onam daydilik deydilar, "Qayerga daydilikka ketyapsan?" deydilar. Judayam yoqadida. O'zimni erkin his qilaman. Aynan boya savol berish degan narsa qaytib kelsak, o'shanaqa in the state of flow, qanaqadir oqimga kirib olsangizda, o'sha payt erkin his qilasizda, o'shani savollar ham berishga imkon bo'ladi. Buni oldin qiziqish deb qaramagan ekanman. Hozir o'ylasam, buyam qiziqishlardan bittasi ekan. Qandaydir o'zizga qanaqadir manfaatli, lekin qiziqishga kiritib qo'ysa bo'larkan. Savol sizlarga unda: podkastimiz ijtimoiy emotsional ta'lim bilan bog'liqligi uchun va buni sababini Mirjon ham aytib o'tdi, hozirgi zamonda qanchalik dolzarb bo'lib borayotganini, ayniqsa yangi texnologiyalar, juda ko'plab ta'sirlar, bu ijtimoiy tarmoqlar bo'ladimi yo bu yangi bo'layotgan innovatsiyalar bo'ladimi, jamiyatda tez globallashish sababli tez o'zgarish bo'ladimi, juda ko'p ta'sirlar sabab bizni emotsional holatimiz har doim turbulenceda, har doim past baland, past baland unaqa. O'nqir cho'nqirlar. Ha, o'nqir американский горка ga tushib qolgandaysizda, mana bunaqasiga. Arg'imchoqda har sekundda. O'tgan safar aytganmiz, Instagramlarga kirsangiz, bu dopaminni cheksiz miqdorida xohlagan Tugamaydigan dopamin, aylantiraverasiz. Aylantiraverib, knopkangizni bosaverasiz, dopamin, dopamin, dopamin deb, jahlmi, kulishmi. Vaqtingiz qanday o'tib ketganini ham bilmay qolasizda. Umuman mana shunaqa holatda bizni hissiyotlarimiz doim past baland, chap o'ng, har xil, juda tez o'zgarayotgan paytda biz qanday qilib o'zimizda xotirjamlik hissini olib kelishimiz mumkin deb o'ylaysizlar? Muhimmi bu narsa, xotirjamlik hissi? Birinchidan, qanday unga erishsa bo'ladi sizlar o'zlaringiz tajribalaringizda? Masalan, mani tajribamdan bu juda qiyin bugungi kunda u narsaga erishish, tan olish kerak, chunki hamma ham ijtimoiy tarmoqlarda kuzatadi dunyoda nima bo'layotganini, o'zini dopamin bilan qaysidir ma'noda cho'miltiradi. Dopaminga cho'milganday, xuddi cheksiz dopamin sizni hayotingizni, hammamizni ham, hammamiz shu narsani qurbonimiz. Bizni hayotimizni boshqaryapti mana shu algoritmlar, mana shu Instagram, Facebook и boshqa, TikTok bo'ladimi, boshqasi bilan. O'shani algoritmi allaqachon bizani hayotimizni asosiy qismi bo'lmasa ham, katta qismini, bizani dunyoqarashimizni, bizani qiziqishlarimizni ko'p qismi allaqachon boshqaryapti. Bu shu uchun ham hozirgi kunda xotirjamlik, siz aytgan xotirjamlik juda kam. Ayniqsa yoshlar orasida bu katta muammo aslida, o'smirlar orasida. Chunki ular bir birini xohlaydimi, yo'qmi, solishtiradi. Ular ko'radi, internetda hamma baxtli, bu esa baxtsiz, o'zini shunaqa holatga tushiradida и psixologik muammolar manimcha, kelajakda judayam ko'p bo'ladi bu orasida. Eng yaxshi yo'li o'sha oddiygina o'sha ishlatmaslik bo'ladi, lekin ishlatmasangiz ham siz uzilib qolganday holatga tushasiz zamondan, o'zni do'stlaringizdan, lekin ishlatsangiz ham siz nosog'lom bir holatga, psixologik holatga sizni yetaklab boradi ilojsiz o'sha bormasdan. Информационный dieta bilan tanishtirsachi bolalarni yoshligidan, masalan, saralab, qanaqa emotsiyalar olib keladi, qanaqadir yangiliklar yoki qanaqa kontentlar вообще bias, ya'ni bias o'zbek tilida nima bo'ladi? O'sha stereotip. Stereotiplarga asoslangan, qanaqadir bir targeti bor, uni qanaqadir bir narsa ilinjida maqsadida. Agar saralashni o'rgansa bola yoshligidan, shu digital dunyosida o'sib. Ancha yengil bo'ladi adashmasam. Ya'ni yaxshi yomonni, kontentni filtr qilish, ya'ni ajratib, Filtr. asosan o'ziga foydali bo'lgan ma'lumotlarga Ma'lumotga kuzatish, ega bo'lish. O'sha short term gratification deydiku, masalan, dopamin bilan o'zini boqadi. Ya'ni yaqinda bitta research o'qigandim. Long term gratification bilan yashaydigan odamlar ancha baxtli short term gratification bilan yashaydiganlarga qaraganda. Ya'ni siz instant, siz hozir maza olmaysizda, siz maqsad qo'yasiz, bir yildan keyin, masalan, 2 yildan keyin meva berishi mumkin ekkan niholingiz. Va shunaqa odamlar, ya'ni long termga ishlaydigan odamlar ancha baxtliroq. Va shuni biza yoshlarga singdirsak, ancha jamiyat sog'lom shakllanardi. Buning uchun ota onalarimiz ham ozgina tarbiyalashimiz kerak bo'ladi. Sababi man nima uchun psixologik inqirozlarga uchraydi, masalan, tineyjerlar? Chunki ijtimoiy, Doston aytgandek, ijtimoiy tarmoqlardagi hayot yorqinroq, qiziqarliroq, o'zini tengdoshlari, o'zini qiziqishlarini ko'radi, ular ko'proq narsaga erishyapti va taqqoslaydi. Tarbiyadayam doimo taqqoslangan, yo masalan, oiladagi qaysi ikkita farzand bo'ladigan bo'lsa, bir biriga taqqoslangan yoki qo'shni bolaga taqqoslangan, uning o'g'li mana bunaqa qilibdi yoki qizi mana bunaqa qilibdi. Bizani doim boshqalar bilan taqqoslagan va bu miyga singib qolgan. Masalan, taqqoslanishi lozim bo'lgan birgina inson bor har bir inson uchun, u o'zi. O'tmishdagi o'zi bilan hozirdagi o'zini taqqoslash mumkin, atrofni emasda. Mana shuniyam tarbiyaga bu ota onayam xuddi shunaqangi o'ylab, farzandiga o'rnak bo'lishi kerak yoki tushuntirish kerak va insonlarni o'ziyam, masalan, deylik, atrofdagilar bilan biz bu nohaqlik hamda, ya'ni taqqoslashda ozgina tenglik ham, adolat ham bo'lishi kerakda. Masalan, deylik, umuman boshqa bitta hayot yo'li, boshqa tajribalardan o'tib rivojlanadigan inson va unga umuman boshqa bir inson taqqoslash, bu adolatsizlikda kamida. Ya'ni biz faqatgina o'sha bir oy oldingi o'zimizni, bir yil oldingi yoki bolalikdagi, umuman o'tmishdagi o'zimiz bilan hozirgina taqqoslab, kelajak uchun qaysi holatda yetmoqchimiz yoki qaysi skilllarimizni rivojlantirmoqchimiz yoki bu moliyaviymi, jismoniymi, umuman hissiyot bilanmi, mana shu etapdan o'tish ham ozgina bo'lsa ham ana psixologik xurujlarni yoki tushish, depressiya holatlarini kamaytirgan yoki bularga to'g'riroq munosabat ko'rsatadigan, to'g'riroq tahlil qila oladigan holatga kelishimiz ham mumkin. Sal immunitet shakllantiradi. Kinoni eslaymanda, Ready Player One, Spilberg qilgandi adashmasam, shu kitobga asoslangan. Xullas, virtual dunyo yaraladi kelajakda va o'yinday har xil questlari, sinovlari bor. O'sha anavi gadjet kiyib olasizda, u yerda xohlagan ishingizni qilib yurishingiz mumkin, do'stlaringiz hamma u yerda ulangan. Haqiqiy hayotda esa odamlar judayam oddiy joylarda, anavi kabinka, chaylachalarda yashab yuribdi. Ularni butun hayoti virtual dunyoda bo'lyaptida. Xullas, juda ko'p narsalar bo'ladida va oxirida shuni anglab yetishadiki, kelinglar, haqiqiy hayotniyam yashaylik deb, yangi o'sha direktorlar o'sha kompaniyani ma'lum bir haftani ma'lum bir kunida o'chirib qo'yishadi butunlay bu virtual dunyoni. Xuddi Instagramni o'chirib qo'yishganday. Bir kun, har seshanba kuni Instagramda hech Juda yaxshi fikr bo'ladi. Shunaqa qilishadida, haqiqiy dunyoniyam ozgina undanam rohatlanaylik. Biza har holda biologik mavjudotlarmiz. Shunaqa qilib qo'yishadi, kimday o'ylab qolamanda ba'zida ana информационный диета deganingga shunaqa odat qilsakmikin? O'sha bir kun, mana shu kunlari man foydalanmayman hech qaysidan. Hamma biladi bu narsani deb. Keyin yana boshqa kelgan fikr, mani nazarimda, u nafaqat tineyjerlarda, balki hamma yoshdagi hozirda insonlarda bo'layotgan bir fenomenda. Birinchidan, bir Sanam aytgandek, birinchidan hissiyotlar haqida gaplashish oiladami, maktabdami, do'stlar bilan balkim bo'lishi mumkin. Uyam har xil davrlarda har xil, faktlar bo'yicha juda ko'p suhbatlar bo'ladi. Kim nima qildi, qayerga bordi, lekin sen qanday his qilyapsan? Hammasi joyidami degan yoki nima uchun unaqa depressiyaga berilib qolgansan yoki nimaga o'zingni jahlingga chiqyapti? Umuman, bu narsa haqida gaplashish birinchidan. Ikkinchidan, bu narsani, birinchidan, bu narsani borligini tan olish, ikkinchidan, bu narsa haqida gaplashish va keyin bu narsaga yechimlar qidirish. Mana shu uchta etapni o'ziyam haliyam bizda kamroq uchraydimi deb o'ylaymanda. Man o'zim tajribamdan kelib chiqib aytsam, juda kam uchraydi. Aksariyat joyga borganimda bu narsa haqida gapirishga ikkilanaman ham. Xuddiki sanda bor, boshqa odamlarda yo'q u nimalar, his tuyg'ular. Shunaqa yoki odamlar bilan gaplashish mumkin emasdaymi. His tuyg'ular yoki o'zingni ojiz qilasanmi. O'zi mana shu ishonchsizlik ham shu yoshlikdan keladi deymanda bizada. Masalan, bir bola yig'lasa, "Ey, shu ham yig'laydigan narsami?" deydi ota onasi. Yoki tushkunlikka tushsa, bolani his tuyg'ularini tan olmaydi va bola o'zini his tuyg'ulariga ikkilanishni boshlaydi. Balkim bu his tuyg'ular manda bordir, и bu his tuyg'ular balkim noto'g'ri, noo'rinli, bitta man sezyapman, этот, bitta man sezyapman deydi. Real hayotda boshqacha, ya'ni kattalar buni confirm, ya'ni tasdiqlamayapti, demak, mani his tuyg'ularim asoslanmagan deb o'ziga o'zi ishonchini pasaytiradi. Anavi esimga tushyapti. Endi yo'lda ko'p yuramizku hozir. Eng dolzarb masalalardan bittasi bu yo'ldagi tirbandlikku, probkalar. Va har doim inson jahl bilan kimdir yo'lni kesib o'tdi, kimdir kimdirga signal chaldi. Jahl ustida o'tiradida odamlar va uni jahlini qanday chiqarishga imkoniyat qidirib o'tirayotgandayda. Yaqinda do'stimiz Abror gapirib berayotgandi, nimaga Anvar aka, rassom akamiz so'rayotganda, u Xitoyda 5 yil yashagan, O'zbekiston bilan Xitoyda farqi nimada deb o'ylaysiz deganda, birinchi aytgan narsasi, O'zbekistonda hamma shu agressiv yurgandek bo'ladi deydi. Tarang. Tarang yurgandek. Men turtilib ketsam bo'ldi, urush boshlanib ketadi. Xitoyda, masalan, unday, Xitoyda urilib ketsa, ikkalasi ham "Uzr, uzr" deb boshlab qoladi. Kimdirlar buni tushuntirgan, u O'zbekistonda testosteron judayam baland yoki jangovar xalq deyishadi. Mani nazarimda, bu shunchaki emotsional tomondan biza qandaydir e'tibor bermaymizmi bu narsaga? Nima deb o'ylaysizlar sizlar? Nimaga bunaqa tendensiya bor? Manimcha, stereotiplar, o'sha biz jangovar xalqmiz degan holatda boyligimiz. Yo'q, misol, shu aytdingizku, ya'ni biz jamiyatimiz shunaqa. Yo'q, bizning jamiyatimiz unday emas. Bizda haqiqatdan emotsional intellektual muammolar bor. EQ bilan, ya'ni biz oxirgi vaqtlarda IQ qanchalik muhim ekanligini bildik. Masalan, shu imtihonlarga qo'ydik hozir balki tashkilotlarga ishga kirish uchun IQ testlari bor, o'zini mutaxassislik, o'sha asosiy sinovlardan tashqarida. Ammo EQ testi lozim ekanligi haqida, umuman emotsional intellekt tarbiyalash kerak ekanligi haqida hali jamiyat to'laqonli bilmayapti. Buni norma deb qabul qilyapti yoki masalan, bizda oddiy kulish ham yoki yuzdagi samimiy mimikalarni ham umuman boshqacha tatbiq qilib, boshqacha interpretatsiya qilib yuborish mumkin. Siz endi erkaklar bilan bo'lgan misollar aytdingiz. Endi ayol va erkak qarama qarshilikda undan ham qo'rqinchliroq holatlari borda. Baloga qolib ketasiz, kulmang. Mana shular asta sekin muammo darajasiga yetib kelyapti. Nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz buni? Stereotiplar deyapsiz. Yo'q, stereotiplar emas. Bizda umuman jamiyatda EQni, emotsional intellektning yaxshi shakllanmaganligi yoki bu hayotimizda qanchalik muhim ekanligi haqida o'sha ma'lumot, informatsiya, umuman uning nima ekanligi haqida bilim kamligida. O'zimda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Masalan, manda intellektual qarz degan narsa bor edi. Kitob o'qish bu mani hobbiyim, qiziqaman va ko'plab bilimlarimni va savollarimga kitob orqali javob olganman. Va kelajakda, deylik, man o'sha kitoblar orqali nimadir o'rgandim. Kelajakda, masalan, man ham o'zimni o'rganganlarimni, ya'ni qarz oldim man, beminnat tayyor kitoblar orqali o'sha bilim oldimda, man ham keyingi qarzimni qaytarishim uchun bir ajoyib kitob yozish niyatim bor. Ya'ni o'zi intellekt oldim bu jamiyatda yoki tarixda va bu qarzni uzish uchun o'zim ham intellektdan nimadir qoldirishim kerak deb hisoblardimda. Bir muallif bilan ishlayotganimizda u aynan shuni emotsional qarz sifatida aytib o'tdida. Ya'ni men ham o'sha vaqtgacha emotsional qarz haqida o'ylab ko'rmagan edim. Ya'ni emotsional intellekt bor, emotsional qarz ham bor bu jamiyatda. Ya'ni biz o'ylab ko'rishimiz, hali muhokama qilishimiz kerak bo'lgan bu ancha katta mavzular bor. Albatta. Oson. To'ppa to'g'ri. Siz nima qilasiz? O'ylaysiz? Jahlingiz chiqsa yo'lda. Jahlim chiqsami? Endi Mirjon yo'lda yuradi, masalan, shu ham shofyor ko'proq holatimni tushunishi mumkinda. Ming har qanday dunyoni falsafasini bilsangiz ham, biza biologik insonmiz, jahlingiz chiqadi, kimgadir kimdir haqorat qilasiz, u sizga qasd qilishi mumkin, siz javoban unga qasd qilishingiz mumkin. И dunyoni barcha bilimlarini bilsangiz ham, bu baribir sodir bo'ladi. Lekin asosiy holatlarda, ko'p holatlarda pozitiv harakat qilaman e'tibor bermaslikka ko'p narsalarga. O'sha holat manga ma'qulroq ko'proq. Ya'ni reaksiya, har bir narsaga reaksiya qilmaslik man uchun shu ma'qulroq holat. Kamdan kam bo'ladi, lekin man qanaqadir o'sha kuni, masalan, kayfiyatim yaxshi bo'lmasa, nimalardandir qoniqmaganman bo'lsa, o'shanda man reaksiya bildirib, уже negativ holat bo'ladi. Masalan, bu yo'lni sifati ham, masalan, oddiy bir narsa. Yo'llarimiz, Toshkent yo'llari, yurgan odamlar, shofirlar juda yaxshi biladi. Ayanchli holat, judayam ayanchli Toshkent yo'llari. Toshkentni 50%dan ortiq yo'llari hech qanaqa standartlarga ham, talablarga ham javob bermaydi. Aynan mana shu yo'lda yurgan odamni siz, masalan, mashina o'zizni mulkingiz, u yurganda unga zarar yetkazadi. Yo'l, masalan, noto'g'ri qilinganligi uchun chizig'i noto'g'ri chizilganda, lekin jarimalar olinaveradi. И mana shu holatlar odamni qandaydir to'ydiradida. Siz jahlingiz chiqadi, keyin iloji yo'q, ba'zi holatlarda jahl qilasiz. Lekin baribir foydasi yo'q jahl qilganda. Ko'proq holatlarda baribir o'zini bosib, EQ degandek, baribir o'shanga anaqa qilmasangiz, qiyin judayam. Ming bilimni bilib, qanday taktikalarni bilsangiz ham, baribir reallik shunaqada. Masalan, men jahl chiqarish kerak, chunki bu ham ichidagi energiya, uni chiqarib turmasak, salbiy oqibatlarga olib keladi. Lekin anavi me'yor, menimcha, masalan, jamiyat umumiy oladigan bo'lsak, o'sha me'yordan ancha tepadamiz hali. Me'yordan past jamiyatlar bor, me'yordagilar va me'yordan ancha yuqori. Biz o'sha chiziqda, ya'ni olib qarasak, jamiyat stressda. Aynan shunaqa. Masalan, unaqa jamiyatni bilaman Turkiyada, ya'ni lekin ularni stressda bo'lgan voqealar bilan bizaniki farqli va biz bag'rikengroq jamiyat sifatida ko'ramiz, lekin stress jamiyatda. AQShda eng, nima desa bo'ladi, og'riqli nuqtamiz judayam arzimas mayda narsalardan stressdamiz. Hali sal anaqa balandroq Maslow piramidasiga o'xshab ehtiyojlarimizni birinchi qadam etapida bo'lganligimiz uchun sal yuqoriroqqa chiqib, u muammolar orqali stressga tushish darajasiga hali yetib borolganimiz Shunaqa. Qanday muammo yetarlicha darajadagi bo'la oladi? Endi, deylik, qorni och inson uchun hozir обед da nima ovqat yeyishi stressga soluvchi savol bo'lishi. Qayta ishlash haqida umuman o'ylamaydi u odam yoki kelajak avlodga qanaqa dunyo tashlab ketamiz deb hech qachon g'amga botmaydi. Shu anaqa insoniy ehtiyojlardan chiqib biroz yuqoriroq, masalan, o'sha baxtli bo'lish anaqasida ruschalar aytgan edilar. Hayvonlar bilan bizani o'sha asosiy instinktlarimiz bir xil. Ya'ni birinchisi o'sha omon qolish, xavfsiz boshpana, keyin ovqatlanish, ozuqa va nasl qoldirish. Hayvonlarda xuddi shu narsa ishlaydi, qaysidir ma'noda o'simliklarda ham bu narsa bor, ya'ni hammasi o'sha nasl qoldirishga programmalashtirilgan, insonda ham. O'zi hayotni eng fundamental maqsadi ham shuda. Xoh, inson mana shu maqsaddan chiqib, o'sha baxt haqida o'ylashni boshlashi o'zi bitta anaqa insoniylikni belgisida, ya'ni mavjudot deb oladigan bo'lsak, mana uchta etapni o'ylab g'am tashvishga tushayotgan yoki uchta etapni o'sha harakatida yurganlar, masalan, tirik mavjudot hisoblansa, inson o'sha baxt haqida o'ylayapti yoki deylik, boshqa, ya'ni ong bilan fikrlash jarayoniga yetib boryaptida. Ba'zi holatlarda o'sha mavjudot anaqasiga qaytishni bog'liqmiz va bu qaytishlar normadan ko'ra ko'proqdek, ya'ni jamiyatda. Masalan, deylik, Ukraina, Rossiya muhokamasi yoki umuman urushning insoniyatga qanchalik xavf xatari haqida o'ylaydigan insonlar sonidan ko'ra Munisa Rizayevani qaysi mamlakatda farzandli bo'lishi qiziqroq va bu ma'lumotni ko'proq inson biladi. O'zbek va o'zani jamiyatimizni olib qaraydigan bo'lsak. Afsuski, shunaqa. Chunki mashhurlar, qo'shiqchilar bo'ladi, Munisa Rizayeva bo'ladi, boshqasi, ularni hayoti bizani kundalik hayotimizda ekzistensial hayot mamotni hal qiluvchi masalada. Shu uchun hamma Yo'q, ular xuddi eng shu murakkab anaqaga savol. qo'yganligi o'zi og'ir. Yangi bir ideologiya yaratolmayapmizda. Mana o'sha miflardan boshlaydigan bo'lsak, miflarda ham xuddi shunaqa hozirgi hayot va qandaydir ideal hayotda. U o'zgarib ketdi. Masalan, islomda hozirgi hayot va jannat. Ibrohimiy dinlar hammasida borda. Hozirgi biz aytayotganimiz ham, ya'ni hozirgi hayot va social mediadagi ana perfect hayot. Shu tomoni ideologiyasi bir o'sha anaqa bo'lib ketyapti. Yengillik qilganimizga ham baribir ham umuman anavi noldan boshqa ideologiya bilan boshqacha bir narsa yaratolmayapmiz. Eng anavi bo'ladiku, gapiring. Yaratishimiz kerak. Ehtiyoj bo'lsa-ki. Bu ideologiyalar evolyutsiyasi, xohlasangiz, xohlamasangiz, baribir shu. Ha, shu xohlasak, xohlamasak, hayotda shunday bor, qaysidir ma'noda. Agar mana bu ideologiya chiqib keta olsak, Nitshe aytgan a'lo inson. Mani tushuncham ideologiya masalasida, ideologiyalar, iloji yo'q, qanaqadir ideologiyalarga asoslanib yashaymiz, lekin hech qaysi bir ideologiyaga ishonch bilan ayta olaman, hech qaysi bir ideologiyaga mukkasidan ketib, ko'r ko'rona ishonmayman. Har ishongan har bir narsamni man analiz qilib olib и yetarlicha fikr, yetarlicha tanqid bo'lsa, man uni bemalol voz kechishim mumkin va o'zim ishongan va ishonchlarimni keskin tanqid qilishi ham man qarshi emasman. Hech qaysi bir, inglizchasi "I'm not married to ideas" deydi. Hech qaysi fikrga, hech qaysi ishonchimga man uylanmaganman. Anavi bog'lanib olmaganman. Hech qaysi shunaqa narsa nima yo'q. Faqat Deysizda shubha. Har narsaga skeptik. Hayotda qanaqadir bir nuqtalar bo'ladiki, qaror qabul qilishimiz kerak va qaror qabul qilayotganimizda biza qanaqadir bir yoki ideologiyaga yoki qadriyatga yoki prinsipga asoslanish bizga to'g'ri keladida. O'sha momentda nima to'g'ri, nima noto'g'ri, o'shani hal qilish eng muhimi, tamom. O'sha momentda, o'sha holatda o'zimni vijdonimdan, o'zimni tajribamdan kelib chiqib, man qilayotgan ish hech kimga zarar yetkazmayaptimi, o'zim uchun foydalimi, hech kimga zarar tegmayaptimi, bo'ldi, o'sha уже unaqa bo'lmaydi, noto'g'ri bo'lmaydi jamiyat uchun ham, boshqa uchun ham. Ya'ni o'sha prinsipdan kelib chiqib qilganda deyman. Ha, o'ziz uchun to'g'ri bo'lsa, sizni manfaatingizda bo'lsa, bu to'g'ri deganimi shunda? Yo'q, qanday? O'zim uchun to'g'ri, ya'ni avvalambor o'zim vijdonimdan kelib chiqib, mani, masalan, ba'zi narsalarga mani vijdonim yo'l qo'ymaydi. Masalan? Masalan, man yo'lga kamera o'rnatib jarima qilmagan bo'lardim ish, masalan, oddiy bir narsa. Agar yo'l qurilish boshqarmasida ishlaganimda, man o'sha yerda amaldor bo'lib yoki nimadirlarga man javobgar bo'lganimda, man o'sha davlatni sarflanayotgan pullarini har bir tiyinigacha. O'sha to'g'ri sarflanishiga men ishonch hosil qilgan bo'lardim. Qanday effektiv sarflanyaptimi, uni masalan tekshirib olinyaptimi, o'sha yo'l qilindi, u javob beradimi u standartlarga masalanda. O'sha javob berishga harakat qilgan bo'lardim. Mani o'sha javob bermasa, mani vijdonimga qarshi bo'ladi. U принципиально mani xohlagan narsaga qarshi chiqqan bo'ladi. Endi sal bu uzoqlashgan misol bo'ldi, lekin yaxshi misol. Masalan, man kamera tadbirkorlik qilib, man kamera o'rnatib, shtraflarni pulini olmagan bo'lardim. Bitta hayotiy anavi misol bu ham. Kamerani maqsadi aslida pul olib kelish bo'lyapti. Yo'l harakatini tomonga o'zgartiryapti Yo'q. Judayam bir og'riqli masalada man. Manfaatlar butunlay to'qnashyapti, uyg'unlashmagan. Bu vijdonga to'g'ri kelmaydi. Masalan, man kelyapmanda, svetofor bor. Bu qarama-qarshi yo'nalish turibdi, o'rtada chiziq chizilgan, сплошной chiziq deyiladi xalq tilida. Kelyapsiz, svetofor yaqinlashishdan oldin yo'l holati o'ta yomon. Chuqur bo'lib ketgan, o'tsangiz moshinangiz dabdala bo'ladi. Siz qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, o'nqir-cho'nqirdan o'tib, keyin svetofor to'xtayapsizda, lekin u kamera turibdi, sizni oladi o'sha yerdan o'tganingizda. Bu qaysi falsafa, qaysi anaqaga to'g'ri keladi, bilmayman masalanda. Universal qobiliyatlar yoki bilimlar dedik-ku. Chet elda yashaganingizda nimalar yordam bergan? Masalan, qiziquvchanlik va yaratuvchanlikni aytdingiz, moslashuvchanlikni aytdingiz. Emotional resiliencedan gapirding a. Manga shaxsan eng katta yordam bergan narsa bu universal prinsiplar bo'lganda. Hech kimga ozor berma. Umuminsoniy. Umuminsoniy, umuminsoniy. Umum dunyoviy desa ham bo'ladi. Dunyoviy bu shunchaki, bu nafaqat insonlarga даже taalluqli, bu hayvonlarga hattoki o'simliklarga ham munosabat, butun olamga siz bir qismisiz, yerni, tabiatni, o'shalarga munosabatsiz. Bu agar sanga ozor bermayotgan bo'lsa, ozor berma. Agar san o'zingdan bilib misolga keladigan bo'lsak, iloji boricha aldama ularni bilmasligidan yoki soddaligidan foydalanib, anavi bundan o'z manfaatingda foydalanma iloji boricha. Umuman olganda, yaxshi inson bo'l degan prinsiplar. Mehrli bo'l iloji boricha degan prinsip. O'g'irlik qilma, o'ldirma va universalroq, qaysi madaniyatga bormasangiz, qayerga borma, narsalar baribir bor. Shu juda yordam berganda. Bunday o'ylayman, mana shunaqa narsalarni aslida ko'proq o'zimiz ham anglab yetib, o'zimizni mujassamlashtirsak, barcha ideologik farqlar-yu, hayot tarzidagi farqlar, puflashlar-yu absurdga shu hammasi absurdga aylanib, ikkinchi darajali bo'lib qoladi. Qadrdonlar, afsuski, bugungi epizodimiz nihoyasiga yetkazamiz. Vaqt chegaralangan. Vaqt chegaralanmagan aslida. Biz chegaralangan. Social construct dedik. Vaqt bu illyuziya. Illyuziya. Hayot aslida va bu suhbatimiz albatta davom ettiramiz. Sizga rahmat. И tugatishdan oldin juda qiziq suhbat bo'ldi. И bundan oldin ham necha marta suhbat qilgan bo'lsak, hammasi qiziq bo'lgan. Har doim qandaydir qoniqish olib, qanaqadir murakkab savollar haqida gaplashamiz o'zimizcha. Endi doim qiziq bo'lgan. Bugun ham oldingilardan qolishmadi. Juda qiziq bo'ldi. Rahmat hammalaringizga. Ajoyib. Rahmat kelganlaringiz uchun.